19-20 dekabr kunlari OKMK sport majmuasida sportning kurash turi bo'yicha Toshkent viloyati miqyosida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari o'rtasida viloyat hokimi kubogi hamda viloyat prokurori kubogi musobaqalari bo'lib o'tdi. Viloyat hokimligi, prokuratura, viloyat jismoniy tarbiya va sport boshqarmasi hamkorligida tashkil etilgan musobaqada buyuk ajdodlarimizdan meros bo'lib qolgan kurash sportining boy an'analari va qadriyatlarini kelajak avlodga yetkazish, o'zbek sporti brendi nomi bilan kurashning jahon arenasidagi rolini oshirish, yoshlarning milliy sportga bo'lgan qiziqishlarini qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish asosiy maqsad qilib olindi. 2 kundan beri mana kecha boshlaganmiz, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar o'rtasida 100 tadan shu musobaqaga ishtirok etishdi. Toshkent viloyat hokimi kubogi o'tkazildi. Bundan tashqari ikkinchi mana bugungi kunda Toshkent viloyat prokurori kubogi 2003-2005 yillarda tug'ilgan yoshlarim, o'smirlarimiz qatnashdi. 7 ta vazn toifasida jamoadan shu 22 ta tumandan 7 ta jamoa qatnashyapti. 2 kun davom etgan musobaqada umumjamoa hisobida 3-chi o'ringa Ohangaron va Chirchiq shahri, 2-chi o'ringa Angren shahri hamda 1-chi o'ringa Bo'stonliq tumani bolalar va o'smirlar sport maktabi vakillari loyiq deb topildi. Bugun Toshkent viloyati prokurorining kurash bo'yicha kubogi bo'lib o'tdi. Biz umumjamoamiz bilan Bo'stonliq tumani 1-chi o'rinni egalladik va biz yetishgan yutuqlarimiz, trenerlarimiz, murabbiylarimiz sababli shu yutuqlarga yetyapmiz. U bizning trenerlarimiz Dusekov Axilbek, Mamirov Nurpeys va bizning faol ishtirok etgan sportsmenlarimiz Kuchkarova Kunsulu, Ibrahimova Dilfuza, Aralbayeva Asilxon va Muxtarov Yerbol bo'lib kelmoqda. Biz juda xursandmiz 1-chi o'rinni olganimizga. Shuning uchun trenerlarimizga rahmat aytamiz. Kelgusida bundan ham yaxshi natijalarga erishamiz deb ishonamiz. Shu tariqa milliy qadriyatlarimizning bir bo'lagi bo'lgan kurash bo'yicha O'zbekiston chempionati o'z yakuniga yetdi. Rahmat.